O'zi ilgaridan qo'lingga tuz chiqib qolsa, bosar tusaringni bilmay qolarding. Bu o'yinda ham ikkita xatoga yo'l qo'yding. Birinchisi, akademikka tuz deb o'ylading. Qaysi akademik? Zelixon Xongireyevni bilmasam yurgan ekanman deya, unga aytib qo'y. Men bilan o'ynashmasin. Xuddi chiqqan joyiga kirgizib yuboraman.